Ada? Ben ketdim. Balam, yo'ldan adashtirib qo'ymas. Bilasan, ha? Faxrlanaman. Sizni yaxshi ko'raman. Birikimdan berin birata. Oka, hamma pulimni mana shu qizga ishlatib qo'ydim de hozir. Bo'lmasa maqit o'yindan chi. Bunday qolmadi de, oka. Jan ham ketuvdim de o'g'lim. O'g'lim? O'g'lim dedingizmi? Ha? Qanaqasiga siz o'g'lingiz bo'ladi? Bitta maqit olib bersang, haqiqatda aytaman, o'g'lim. Ada, nima ata tug'anman o'zi? Ravshan aka? Ravshan aka? Mani do'stami? Bu yerda boshqa Ravshan bormi? Ha? Ismingizni yana ham Ravshan aka deb chaqirganimga rahmat deng, azgina hurmatingiz bo'lgani uchun. Ha, o'sha aka san ada emasmi, tom? Buyoqqa keling. Ey! Kim bu bo'lmish? Bo'lmish demayman adammi? Ey, qarasan, san to'chni tomiga ketib qoldi. Men bildim-ku bor haqiqatni. Olasa? 28 lab edi. Malika B. Haqiqiy aktrisa. Gapiyo sizlarga. İkide aktör aktrisalar maza qilib mana aldab yurgan ekansizlar. Qachon berib qo'ymayman. Siz endi faqat men bilansiz, ha? Bormish bu alcha cho'qat buni. Buni ismi bor, olib ketasizmi? Ay, yo'qot, kasal yuqib turasan, bunga kasali bor. Naki adamni himoya qiladigan o'g'il. Yo'qot. Menga qarasan, mani o'g'limga nima deding? Ha, nima deb qo'rqitding? Brat, men shunchaki mahit o'ychmoqchi edim, xolos. O'g'lingiz bunchalik qo'rqitib o'ylamagandim. O'g'lingizni panetkasi yo'q bo'lsa, men nima ayb?